Nikoh to'yida epidemiyalarga qarshi kurash qoidalarini buzgan bravochiga chora ko'rildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Bravo jamoasi a'zosining nikoh to'yi haqidagi videolar tarqamoqda. Unda karantin talablariga amal qilinmagani ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi karantin qoidalarini buzgan holda to'y marosimini tashkil etgan shaxsga nisbatan ko'rilgan choralar to'g'risidagi xabarni e'lon qildi. Unda aytilishicha, mazkur holat Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan o'rganildi. Mazkur video 9-sentyabr kuni Toshkent viloyati Toshkent tumanida olingan bo'lib, u yerga 29 yoshli Ahmadjon kuyov sifatida o'rtoqlari bilan kirib kelgan. Bundan tashqari Ahmadjon to'yini Shayxontohur tumanidagi uyda tashkillashtirgan va to'yga 40 nafardan oshiq mehmonlar kelishgan. Mazkur fakt asosida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi, ya'ni epidemiyalarga qarshi kurash qoidalarini buzish bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Кел, ашып кел.